Assalomu alaykum aziz do'stlar. Siz ATHUS kanaldasiz. Sizlar bilan men Shahzodbek. Bugungi video darsingizda Photoshop dasturida rasmni ranglaymiz, ya'ni obrotka qilamiz. Video mavzusi yoqqan bo'lsa like bosib qo'yamiz. Savollaringiz yoki qaysidir mavzuda video kerak bo'lsa, kommentda qoldirishingiz mumkin. Qaysi rasmni ranglamoqchi bo'lsa, eng avvalo bitta kopiya qilib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Zarar qilmaydi bizga. Kopiyani o'chirib qo'yamiz. Kingsini ustida bir marta bosamiz, ya'ni rasmni belgilaymizda. Pastga tushamiz, ushbu ikonchani ustiga bir marta bosamiz. Bu yerdan saturationni tanlaymiz. Va tanlaganimizda mana bunday oynacha hosil bo'ladi. Bu yerdan mana bunday tarzda o'zgartirsangiz bo'ladi. Ko'pchilik, buni biz ham bilamiz deyishlari mumkin. Lekin buni ham ishlatishni bilishmaydi, buni bilishgan bilan. Bu yerda custom bor, yo'nalishlarni o'zgartirsangiz bo'ladi. Bemalol xohlagan bir yo'nalishga qo'ysangiz bo'ladi. Rang berishda boyagi o'zingizni ijodingizga bog'liq bo'ladi bu. Bizda hozir default tursin, ya'ni hech qanaqa rejim kerak emas bizda. Master ustiga bosadigan bo'lsak, bu yerda red, yellow, green, blue va boshqa ranglar mavjud. Bulardan ham yani Photoshop dasturida foydalanayotgan vaqtda bemalol ishlasangiz bo'ladi. Misol uchun keling, red tanlaymiz. Bu yerdan rangni o'zgartiradigan bo'lsak, faqatgina rasmda qizil rang bo'lsa, o'sha o'zgarishi mumkin. Ko'rib turganimizdek, o'zgarishni sezyapsiz. Bizga hozircha qizil kerak emas, bizga kerak bo'ladi yashil rang kerak bo'ladi. Rasmda yashil rang yo'q, sariq tanlaymiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana bunday nimada o'zgartirsa bo'ladi bemalol. O'zingiz ko'rib turganingizdek, sol uchun ko'p qilsa bo'ladi. Bizda ko'pincha mana shu chokolad rangni ishlatishadi. Shuning uchun shuni ko'rib chiqamiz. Yo'q, rangni olib tashlasa ham bo'ladi bu yerda. Endi bunga bitta yangi slow yaratamiz. Buni bu yerdan normalni o'zingiz xohlagancha nimasiz bo'ladi. Light, darken, color va boshqa qaysi kerak bo'lsa o'shani tanlab ishlayverasiz. Keyingi sloyimizda kistdan foydalanamiz. Bu yerda kist tanlaymizda rangni belgilaymiz. Misol uchun keling, o'sha sariq rang tanlaylik. Mana ko'rib turganingizdek ajoyib ranglardan bittasi bu. Ctrl Z qilamiz i quyoshni nimasini berishimiz kerak bo'ladi bizda. Bu yerdan ozgina ko'rinish darajasini ko'taramiz, 50% qilamiz. Mana do'stlar, endi buni o'zingizga moslab joylashtirsangiz ham bo'ladi. Misol uchun ozgina qayiramiz. Mana bunday. Buni normaldan o'zgartirsa bo'ladi. Misol uchun lightga qo'ysak bo'ladi. Yoki bo'lmasam screenga qo'ysak ham bo'ladi. Lightga qo'ysak как свет ранг beradi bizga. Bundan o'zingiz xohlagancha foydalansangiz bo'ladi bemalol. Ko'taramiz. O'sha slide tanlaysizda bu yerdan o'chirg'ichdan yordamida o'chiramiz. Yuziga tushgan bo'lsa agar xira qilib qo'ymaslik uchun salgina o'chirib chiqamiz. Mana ko'rib turganingizdek chiroyli rang bo'ldi menimcha. Agar bu yerdan o'zgartirmoqchi bo'lsak, yana o'zgartirish kirsa bo'ladi. Misol uchun o'sha rasm tanlaymiz. Filtrdan kamera raw filtr tanlaymiz. Bu yerdan
ozgina mayaqki qilamiz rasmimizni. Sariq ozgina qo'shamiz. Yorug'lik, kontrast. Bulardan o'zimizga kerakligicha foydalansak bo'ladi. Yana ozgina o'zgarish bo'ldi. Video yoqqan bo'lsa videoga like bosib qo'yamiz. Bizda buguncha shular. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr-sog'.